Assalomu alaykum, Music Express YouTube kanali obunachilari. Xudo xolosa klientimiz internetdan ko'rib kelishibdi. Acer noutbuk olishdi ikkita. Xo'p, buni hozir chiroyli qilib, obzorini qilib, Windows'dan qilib chiroyli qilib qo'yib beramiz. Mana ikkita sotdik klientimizga, bittada ikkita olishdi. Mana klientimizga ikkita olishdi. Windows qilib beryapmiz. Chiroyli qilib. Ha, xudo xolasa mana kompyuterlarimiz ham tayyor, egalarni kutmoqda. Ko'sni ham tayyorlab qo'ydik chiroyli qilib. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol qo'yib chiqa olasizlar. Kompyuterimiz Office Noi. Xo'p. Protsessori Celeron N4020, 4GB operativka, 1000 HDD bo'ladi. Office Noi ishlarga bo'laveradi, juda ham chiroyli ishlaydi. Ham ekranlari ham 180 gradus, ham 1080p. Full HD display bo'ladi. Ko'rsatkichlar juda ham chiroyli.